Bo'lardi. Italiyga. Tagini oling, chiqib ketgan. Tagini qarang. Yomon qotib ketibdi-da. Qara, zang ham bosib ketdi, ko'ryapsizmi? Korroziya bo'ldi. Qotib ketmagan, chirib ketgan bu. Janjalini aldab sotishdilarmi shuni? Video qolibdi. To'xi bolalar. Chirganini qarang, ana endi. Restavratsiya qilib cho'tlik qilib qo'ydik mana. Endi mana ishlaydi. Mana ikkinchi tomoni ham mana. Zanglab ketgan. Umuman porshun qadalib qolganda orqaga qaytmayapti mana. Chap tomondagi endi. Qanaqa tormoz ishlagan bu mashinani?